130 dollarlik suvenir boltamizni nimalarga qodirligini ko'ramiz. Bismillah. Bismillah. Hop. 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 Mana. Xudo xohlasa moshina hech narsa qilmaydi. Videoni shu joyigacha ko'rdingizmi? Siz demak omadli obunachilarimizdan bittasiz. Nimaga bunaqa deb turganimni hozir sizga tushuntiraman. Mana shu boltaga Baxtiyor deb yozdik. Lekin buyurtma qilgan odam boshqa narsa yozib berishimizni so'rab qoldi. Buni o'chirib yotmadikda, boshqa boltaga yozib jo'natib yubordik. Endi buni Baxtiyor ismli obunachilarimizdan bittasiga berib yubormoqchimiz. Agar ismingiz Baxtiyor bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga yozing. Kommentariyani ichidan bitta Baxtiyorni tanlab, mana shu boltani sovg'a qilib jo'natib yuboramiz. Agar ismingiz Baxtiyor bo'lmaydigan bo'lsa, Baxtiyor ismli tanishlaringizni kommentariyaga belgilab keting. Endi bundan buyog'iga mana shunaqa adashib yozib qo'ygan bolta pichoqlarimizni obunachilarimizga berib yubormoqchi bo'lib turibmiz. Shunaqa plan qilib turibmiz. Nima, hamma narsa dehqonchilik bo'ladigan bo'lsa, bizdan nima ketdi? Sovg'a qo'yaveramizda, o'chirib yotamizmi buni qiynalib. Shuning uchun bizga obuna bo'lib qo'ying, like bosing, Xudo xohlasa keyingi safar sizni ismingiz chiqib qolishi mumkin.